Bor. Shogird chiqargan, mana bitta shogirdni. Shogirdlar ko'p. Ha, polvonlarimiz. Durmuşsan. Anam durmusan? Açılmazlar Maktab aka zo'rmiz. Chalo. Chaqirsa kingda? Bo'ron o'z, yaxshimi? Sog'lig'ingiz. Omad, omad. Ilhom o'z. Ilhom o'z, ha, Bo'ron o'z. Zo'rmisan. Ha, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz zo'rmi? Hamma shuga musofir bo'lganda yaxshi. Salom, hammaga zo'r. Sankt-Peterburgda bo'ldik. Moskva, hammaga salom. Akamiz 12 ta tilni biladi. Koreys tilini ham, hamma tilni biladi. Koreyscha. Bay bay, chona eso. O, ni ho. Okey. Молодец, akamiz. Ha, polvonlarimiz. Ko'rmisizlar aka, charchamayapsizlarmi? Xodima zo'rmisiz, charchamayapsizlarmi? Bunday qilma deb qo'y. Bir boshqa. Tog'a zo'rmisizlar? Ket aka, Hashim usta zo'rmisiz? Shunday. Yer ko'rmasin. Shunday. Omad sizlar ishlaringiz. Jo'ralaringizga. Rossiyadagilarga ham salom hammasi. Zot qo'ysa ularga ham. Shunday. Jo'ralar so'rab ham turish kerak-da. Ha. Mana yig'ilishib qolgan payt kattalaringizga bir izola taylab, jo'ralar o'tiringlar deb mana do'stlar. Yo'qmi? Jonli bo'lsa ham bitta sarkam nima? Qilish polvon. Yuqori margani egasi Qilich polvon. Borish bir tuya, kelish bir ho'kiz. O'sha mashhur otinglar anavisi nima edi? Laqabi? Qilich. Blogerga nom Ilhom. Ha. To'g'risi. Hammani bir chiqmarini bir burchakka chiqinglar, shunaqa bu tomondan aytganlar sizlar olishlar, o'tinglar. Yashanglar. Alhamdulillah, mana bizlar ham joylashib oldik. Joylashib oldingizmi? Like bosamiz sizga. Kirish yaxshi bo'lsin. Hozir sirtini beramiz. Beramiz. Rossiyaga salom. Hamma zo'r ishlar. Ilhom o'ziga layk. Oyim bor. Bir qiz, san'at, mana qanday? Pechka salom deydi, pechka. Mana bu yerdagi olingiz. Mana. Salom de dedingiz. Assalomu dada. Urma de. Toqqa jo'nating de. Mana Imron polvon mana. Mashhur Imron polvon mana. Tolib aka zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Tolib aka. Bog'achani intervyumiz bog'achani. Yaxshimisizlar, Okeymiz kurashga. Ana. Ravjiyanning o'sha mashhur polvoni mana. Qaraman polvon. Das polvon. Zo'rmisiz bu charchamayapsizmi? Mana. Polvonlar. Qosim akani o'shaga sudyalikka takliflarimiz Qosim aka. Kelasi binoda. Zo'rmisiz aka charchamayapsizmi? Hammamiz Zo'rmi? boshi odam. Zo'rmisiz sog'lar, charchamayapsiz. Mulla bog'i yaxshi Salomat bu, katta yigit bu. Shunday, rahmat. Ana undan keyin Navro'z bayramimizni boshlaymiz. Birinchi o'rinda xafa bo'lar yo'q. Hamma zo'r berdi. Hech kim nimkan emas. Hurmatimiz qilamiz, joyimizda o'tiramiz. Birov meni behurmat qildi degan gapni hech kim eshitmaydi ham, eshitib ham xohlamaydi ham. O'tir dedimi, o'tirasiz. Soha zo'rmi? Joyingizda. Hamma bir tomosha qilib tartib bilan otaxonlar, rashkatlar o'tiribdi. Birov beruxsat davraga kirmaydi. Qosim akani to'rtta shogirdi bo'ladi, o'sha halol desa halol, harom desa harom bo'ladi. Hech kim aralashmaydi. Eldiki bu. Ya men to'y qilayotganim yo'q, ya mullaba to'y qilib ber, muolaja bo'lmaydi. Eldiki bu. Mana Gulxona Guzarni yigitlari kelibdi. Zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana qabristonimizda hashar bo'lyapti ekan. Shunga 1 million so'm mol chay taylayapti mulla bobo. Shu yoqdagi ustalarga, qabristonga hasharga. Yordam, rahmat. Yordam, katta rahmat sizlarga. Shuni to'g'ri o'ylabsizlar, to'g'ri ishga olib boribsizlar, rahmat. Mulla bobo bir chiroyli bir davrani oshib bir tilovat qilib berasiz. Mana undan keyin yigitlar chiqarib, Qosim aka nima desa desin, shu so'zi bo'ladi. Bu to'rtta sudyasini sanab beramiz o'zimiz. O'tirib o'qishda, mulla bor, to'g'ri ishlayapti, hurmat. Ha. Bayrakka to'g'ri aytyapti, marhamat. Marhamat, mulla bor. Tinglayapti, marhamat. Yashang. Ha, mulla bobo sizniki. Qabriston. Bo'l. Hurmatli og'aynilar, kelgan mehmonlar, barchalaringizni mana shu Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz. Ishlaringizni omadini bersin, polvonlarni ham yaxshi-yaxshi olishib, zotlarni olingizlar. Mana yigitlarni yigit biri qo'llasin barchasini. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Ya Parvardigor olam, mana shu bugun bo'ladigan Navro'z bayramimiz yaxshi o'tsin. Yigitlarni yigit biri qo'llasin. Barchasini topgani yaxshi kunga bersa, yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Bundan keyin ham katta-katta bayramlar qilib tursinlar. Amin. Allohu akbar. Ya rahmat mulla bobo. Sayda mulla boboni haqini qo'y. Oybek, mulla boboni haqini qo'y. Tezlash. Mehmonlar ham keldi, mezbonlar ham shu yerda. Hali yana keladi, aytilgan chetdan ham mehmonlarimiz bor, keladi. Bu yog'ini boshqarishda agar davrani sizga topshiramiz. Sizga bo'ladigan yordamchilar. Rustam polvon. Rustam polvon meni oldimga chiq. Oybek. Kel meni oldimga. Oybek. 90 yil Oybek. Tez kel. Chaqirdim kel. Begali. Tursunov. Sadinov Faxriddin. Sadinov Faxriddin. Qosim buva, mana shu to'rtta sizni nima desangiz shuni qiladi. Shular halol desa halol, harom desa harom bo'ladi. Sirishib, bastlashdik desa bo'lmasin. Sizlar faqat iltimosimiz, talabimiz shunday. Bu yerda hamma bir chiroyli kurash tomosha qilishga kelgan. Mana shu to'rtdan so'ng nima desa shu bo'ladi. Mana biz bu yerda tartib solib turamiz. Birinchi o'rinda yana tartib. Hurmatimizni bilib joyimizda o'tiramiz akalar, ukalar. Hammalaringizga katta rahmat. Ko'tarin kayfiyat tilayman. Yaxshi tomosha qilinglar. Maza qilaylik hammamiz. Qosim bo'lmamiz. Ey rahmat. Ko'tarinki kayfiyatli o'rtoqlar mana bugun osmon ko'taryapti-da. Toyir akamizga oqsoqolga kattakon rahmat. O'rtoqlar endi bir narsani kelishaylik. Ey, ikkoving ham turay. Ikkoving ham tur bu yoqqa. Kimga gapirilyapti bu gap? Hammamiz bir-birimizni hurmat qilaylik. Hey, G'ilom domla ham farzand topib kelgan ekan, o'tiribdi-ku. O't. O'rtoqlar, kurash tartibi shunday. Bu elni yig'masi, elning tartibi, elda bir marta bo'ladigan Navro'z olam bayram. Ola hammalaringizga yaqimli kayfiyat, yaqimli tomosha, yaqimli ovqat deganday. Hammalaringiz omadlaringizni bersin. Mana meni yonimda to'rtta hokam belgiladi Azroq Soqol bu. Shu insonlarga itoat qilamiz. Shularni aytgan degani degan Sodiq aka reberda to'g'ri bering ishon bu. Shulardan o'tib men halol deyishga haqqim yo'q. Mening ham tajribam 30 yildan oshiqroq bakoyilmanda. Shularga quloq solamiz. Halol desa halol, harom desa o'rtoqlar olishaverasizlar. Oringizga olishing hammangiz. O'zingizni avringizni 20 ming, 200 ming yoki 2 millionga sotmang. Birortang chiziqdan o'tma. Shular ham Xudodan qo'rqadi. To'rtta ham kandidat sport. Aytgani aytgan, degani degan. Yana o'rtoqlar, boshda aytaylik-da. Bosh tovoqlarga kelamiz. Bugun bosh tovoq 10 tadir, ya 8 tadir, ya 4 tadir. Chinayik elni yig'masi. Shu paytga kelsa bizlarga muammo tug'dirasan-da, davraga karchanglab kelasan dagin, paloncha palonga paloncha olishsa qo'lingni bunday shakilda qilasan. U gap endi yo'q. Men elni tadbirda bugun sizlarga servis berolmayman. Toyir to'y qilsa eyda rais bor, seni yaxshi ko'rsa eydan toy berib yursin, seni yaxshi ko'rsa. Lekin bu elni yig'masi. Hurmatli akamlar, qanday tushuntiryapman Begaljon? Shuning uchun adolat. O'rta polvonlarga o'rtoqlar, hozir 40 kilogacha tanishtirilmaydi, 4 ta hakam olishtiraveradi. 50 kilo, 60 kilo yonimga keladi, qo'ldan ushlab tanishtiraman o'rtoqlar, shunga qarab komsomol tog'ini qo'yaveraman. Hammaga ma'qulmi? Hozir mana shu 40 kilo boshchalarga ham jazo bor og'aynilar, muqarrar katta polvonlarga undan 2 esa ziyod jazo bor. 20 minut vaqt beramiz, THga 90 ga, 100 ga, 80 ga. Yiqitolmadimi, jazo qo'llaydi har biri. Begali ham, keyingi hakamlarimiz ham, Rustam ham tushunarlimi? Amin. Mana shu elda bo'layotgan gulxonaning darvishonasi Navro'zi o'rtoqlar. Hammamiz oilamizga farzandlarimiz orqali, nevaralarimiz orqali o'lja olib qaytaylik. Hech kimdan hech kim norozi bo'lmasin. Men ham eldan elga kelib xizmat qilyapman og'aylar. Meni orqamdan ham gap ko'p. Qosim aka palonlar mana kelishadi, palonlar mana bitadi. Og'aylar kelishgan bakoyilni teshib chiqsa men alni maydonda aytaman. Tushunarlimi? Bu negativ gaplar juda orqamda ko'p bo'ldi mening. Gapingni bajarsang gapir. Amin. Allohu akbar. Kir to'rtangdan. Mehnat qildi, xizmat qildi. Shularda bir tanishtirdim. 65-yil, 75, 85, 95-yillar juda chiroyli xizmat qildi. Mana shu tadbirda hozirgacha mana yigitlarimiz o'tiribdi hammasi. Bitta azir so'rayman, men hozir hoji bola oldiga o'taman, shular haqida bitta duo qilasizlar. Kelasi yil yigitlarimiz ham shay o'tibdi shu yerda, keyingi yil qilamiz deganlar. Hoji bola oldingizga boryapman, mikrofon ishlamay qolsa uzr so'rayman. Shuning uchun shu akalar bir haqqa bir chiroyli omon berasizlar. Hayda. Estafeta bayrog'ini berasiz. 86, 96, 76. Kimlar ey yigitlar? 86, 96, 76, 66. Ke baqa. Hoji bola oldiga. Bitta kelsang ham bo'ladi, tez kel. 66, 96, 86 tez kel. 76. Bir yaxshi akalarni Hisobga bir yaxshi bo'lsa, kelasiz mana bu akalar, ukalar bizlar ham shu uyga xizmat qilaylik. Onalar odamlar deyapti. Bir chiroyli bu. O'tiringlar. 66 ming. 66, 76, 86, 96 yillarni omad tilaymiz. Yana bu ishlardan katta muvaffaqiyat tilaymiz. Mana Xudoyim dehqonchiligimizga, chorvachiligimizga, zo'rli kasblarga qut baraka bersin. Shunaqa sizlarga qut baraka bersin. Polvonlarga ham yaxshi kayfiyat bilan kurash o'tkazishni biz nomidan tabriklayman. Lekin polvonlar sudyaning oldida menga kel, men seni qo'yaman degan gap bo'lmasin. Rahmat sizga. Amin. Ayting. Katta rahmat shu yillarda kelasiz mana bu uyni akalar, ukalar hamma shu yerda. Oy, Hoji bola Narsini qo'y. Rahmat sizlarga. Polvon, keling. Ikkita otaxondan ulug' yoshda otaxonlarimizni oling. Mana Yilmurod bobo keldi. Raqibini oling. Men tanishtiraman, sovrinni olaman, ishtirok bosh yoqdan Hoji bo'lardan bering. Hoji bobomiz keldi. Ana ikkala insonda og'aylar kurashtiradi mahalliy polvonlardan begali polvon. Hoji bobo keling. Ana duo. Hoji bobo. Avvalam ikkala polvonni omadini bersin. Mana hozir nevaralaringiz yoshlar alini maydoniga kelyapti. Hoji bobo ilgari chay ko'targan, davraga aylangan inson shunday cho'kkanlikda yoshi ulug' insonlardan duo bering menga otaxon derdi. Hozir og'aylar unaqangi gap yo'q. Hammalaringiz ko'ryapsizlar. Mayli bular ziyoda bo'lsin. Ikkovlaringizni omadlaringizni tilaymiz. O'rtoqlar respublikada xizmat ko'rsatgan sport ustosi Abdulla Tangriyev, Buxoroda xizmat ko'rsatgan og'aylar Qorako'l, Ramziddin Saidov, ikkalasini zot og'aylar Kaniver kurashtiradi begali polvon. Kamera chiroyli qilib olasan. Marhamat, o'ynab Hoji bo. Orla olishasiz. O'ynab. Kaniver ukalar nima bersa, shuni yutuq qilib olasizlar. Chaqqan. Rahmat. Ikkala polvonimizga bir guldiroq qarsoq. Hoji bobomizga, Elmurod bobomizga guldiroq qarsoq va sovrinlarini oldi. Rahmat. Polvonlarning omadini bersin. Ey yashangizlar. Rahmat Hoji bobo, rahmat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz mehmonlar, kurash muxlislari, ahli Gulxona ahli, ilm qushog'ining ahliga hammalaringizga bayramimiz qutlug' bo'lsin deyman. Mana shu bugungi tadbirlarni juda chiroyli, yaxshi bo'lsin. Yana tadbirlarga bola chaqalarimiz bilan festival o'ynab kulib, yaxshi kunlaringiz, tomoshalarimiz ko'p bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Rahmat sudayman siz uchun. Og'aylar, rahmat otaxonlarga Begalijon. Ana endi mana yerda turgan 40 kilo bolagacha olishtirasizlar. Yoshlarga og'aylar imkoniyat bir soat. Bular kelajak, lafz. Biz va'damizda turamiz. Ana endi bakovullardan shogirdlarni hisob qiladigan bo'lsak og'aylar, biz G'ilom domlaga tan berdik. Hamma gapimni yodlab olgan og'aylar, u inson domla izimizdan ketyapti, rahmat. Keyingi bakovullar. Mana bugun Boboyor degan farzand olishadi. Hammang bir chekdan chiqasan. Kimi tanka sirma. Ana bolalarda har biriga 10 ming, 20 ming beryapmiz og'aylar. Agar uzoqdan kelgan bolalarimiz og'aylar, Damas 5 ming, Nexia 10 ming. Olaver. Shu tomonda tartib bo'lsin degan joy. Polvonlarimiz mana chiqib boshladi akalar. Mana. Kuchli polvonlar. Sevgili shogird keyin polvonlarga komsomol guvoh bo'lganda hakamiga konvertni berib yuboraverasizlar. Chunki aytilgan narsa ko'rilsin. Rahmat. Bizni Fayoz polvon. Fayoz polvon, meni oldimga kelingda raqibingiz mana. Meni oldimga keling. Bor, sen bor bera 5000 bor. Toyir aka, siz bir ajoyib inson, bir ajoyib oqsoqolda. Raqibing bilanki Fayoz polvon. Birinchi saltani uzuni boricha tashla, seni zotimda Toyir rais beradi. Bir uzun ochilmasiga tashla. Alohida zot. Marhamat. Tashla. Bir yigitlar mazza qilsin. Qarsa. Молодец, молодец. Ay yashang. Ana rahmat. Ana Fayoz polvon bo'ldi, biz sanodik. Toyir boda zotingiz hozir olishib qo'shimcha olasiz. Rahmat. Oling Toyir bodan, marhamat. Keling polvon, ikkalangizni tanishtiraman. Kasr va pulni bering, zotini bering. Yashang. O'rtoqlar hozir salta tashlagan Go'zalkentdan Majid Qassobning Bor, chalib ber, chalib ber. Fayozbek polvon. Raqibi Bor. Mahalliy polvonlardan og'aylar Zuhriddin bo'ldi, Muhriddin polvon. Oybekjon, o'zingiz bir qaraverasiz, xuddi shu yerga olishtiriladi. Bu salta ham tashlagan ikkovi ham zalda yigiti. Ana osini 20 ming Oybekjon birdan berasiz. Qani bir tomoshasini ko'rayin. Ana rahmat. Oh. Tartib bilan oqsoqollar o'tiribdi. Oybek qara, Muhriddin polvon bilan endi Fayoz polvonga 20 ming aytdik ukajon. Maslahatlashib buxgalteriya bilan hoppa, ana yelka. Hoppa halol. Chaqirib saltashini 20 mingni berib yuboring rahmat. Ana yana bitta salta. Ana ikki. Alini maydoniga hurmat endi o'zimizda. Rustam zolimni bolalarini ko'proq olishtirur. Sen shu insonlarning bosh mutaxassis trenerisan. Kechgacha imkoniyat bor. Hakamlar mana bu yerda Qurodadan bir Shahnoza degan qizimiz kelgan og'aylar, sport ustasi. Diyora Keldiyevani shogirdi, uni ham olishtiramiz bugun. Qizlarimizga ham imkoniyat bor. Kir. Salim buvamizning nevarasi Ramazon polvonning qizi. Uni kurashtiramiz. Bu alini maydoni mana salta. Ana meni oldim. Kir Islom, kir endi oyog'ini. Kir. Oybek 20 ming zoti. Kir. Kurashiga 15 ming saltasi. Kir oyoq bilan. Bizni nevara bo'ladi. Olish. Ey yashang. Sizniki bo'lganda men boshqacha jamg'armadan pul beraman, to'g'rimi? Kir bos. Yaxshi. Ey молодец. Bo'ldi, oyoqlarni kiyindi. Sherka izimizni borishdim mana izimizni. Hamma nechaga to'da bo'lyapsiz o'rta? Qo'l nima qildi buni? Faxriddin. Ha Faxriddin. Ey! Bu ne? Sizlar o'zlar qilgan qara orqa o'nglar bir 5 metr odamlar nimani ko'ryapti? Oybekjon, mana bu yerda 40 kilogacha olishyapti-da. Mana men bitta polvonni zikr etdim. Bu kanal yoqadan. Shu ota-onasini tanimayman, lekin polvonni ko'rsatkichi chiroyli. 50 kiloni komsomol to'xtan boshlaymiz, 50 dan nasib bo'lsa, xudo xolasa. Aytgan zotlaringizga men sizlarni tinglayman. Shu bo'yicha kim kelsa kelaveradi. 10 minutdan keyin yoshlar absolyutni to'xtaydi. Bitta tayyorgarligingni ko'r, Rustam. Boboyor polvonga bitta tayyorgar. Begaljon, ikkalasiga 50 qo'limda tursin ekan. Abbos polvon o'g'illariga. Kecha bezbay qilgan bu yigit, orli yigit, Qo'y. Boboyor polvon yonimda. O'zingga ishongan 50 kilo yigitga bir pulni Qo'y, qo'y, qo'y. 50gini ber. Olish. Kechagi to'yda zotini ham qo'shib berdilar degan. Qo'y, qo'y, qo'y. O'rtoqlar keyin 50 kilo yigit seni 70 kilosan, men engacha bilaman. O'tir. Sen Qosimga tanimaydi bugun alla borishaman deb u davr o'tdi. Men yigitni lekin o'yinini ko'raveribman, o'yinini. Shu yerda tur, bu. Mana bu yerda tur. Qo'y, qo'y, qo'y. Bu yerga o't. Bittdan keyinlik qilaversin. Rustam biladi o'zi shogirdlaridan. Shu yigit bo'ladimi bu yer polvon? Ha? Ey, yasha. Keyin bolam, kattalashamiz keyin. Mana 50 dan boshlayman hozir, 3 minutdan keyin hamma to'xtaydi. Ha, to'xta. Ikkalangni tanishtirib qo'yin. Kanal Xabarlar G'ilom Domillani o'g'li Boboyor polvon. Hurmatli shogirdimiz va To'xta, hurmatli to'xta, qo'yib. o'qituvchimiz. To'xta, to'xta. Ha. Raqibi Bog'lonidan Ildor polvon. Olish. Jilomay olish, jilomay. To'xtaganligi 50 mingdan og'aynilar zotiyat 50 Oybek polvon shegas hakamini belgilaydi. O'tir, qo'yib oladi. Tayyorlab qo'y. Xonanidan Bir olish. Hurmatli hakamlar, trenerlar. Bo'ldi, to'xta, to'xta. Kattalashamiz. 3 mana endi bu yoqqa. Deganizlar endi kim? Kim? Kanal yuqori Boboyor polvon. Bog'lonidan Ildor polvon. Bittasi Qozdarg'on tuman og'aynilar. Bittasi Qozdarg'on tuman Bog'lonli eli. Og'abek, pul qolib ketdi, pulini ber. Restoran qilmasin, ota-onasi. Sirma, sirma. Tushdi. Ha, Begaljon. Begal, kattalashdik Begal mana. 50 ga boshla. 50 kilo vazn. Ana endi 50 60 kilo kelaveradi. Bolalar bo'ldi. Xafa bo'lar qilmadimi? 50 kilo jazo muqarrar. Kel polvon bu. Sizlar 40 kilo vazn. Endi tanishtiraman. Xo'ja qishloqdan Said Usmon polvon. Raqibi Ishtixondan Bobur polvon. Ikoya mehmonxona Oybekjon 30 dan boshqa hakamini ber. Kim bo'sh? Toyirga hakamini ber. Kirka bo'ldi. Faxriddin Kengakov. Faxriddin Faxriddin. Ha, to'rtta hakamni qoldirib всё. Faxriddin Faxriddin. Aslida. Rahmat. Farhon aka, marhamat. Ana 30 ming. Osh, osh, Chetda birdan berasizlar. Shogird. Qo'l qo'liga bergan hakamlar chalg'imaysizlar. Qarada sen. Hozirdan sen dem bo'l. Ushot kelsin. Biri formasi qara, bizda bo'lsa ham. Qara, bu tango bu. Meni qanday tushunding? Almashtir, cho'q. Kurashda ham qoida bor, qonun bor. Sen ham bizlarnikini kiyma. Milliy kurashnikini kiy. Kim bo'lishini qat'iy nazar, elda mehmonsan. Bo'ldi, bo'ldi endi 50 kilo, 60 kiloga chiqdi Rustamjon. Senga kechgacha bolalarga ligata bor, chunki elda o'sarsan sen. Hozir bolam men polvon tanishtirdim, hozir 1 minut. Yaktaklaring kiyinglar. Ey, Abbosni nima bo'ldi bu? Bu yoqqa tur. Nima bo'ldi bu? Ha, pari bor ekan. Boya 50 ga yiqitgan degan kurashtirgan. Faxriddin qarang. 30 ming. Ha. Sherxon polvon. Biz nafs qildik. Olishtiramiz deb. Berasan pari bilan, tamom. Erta kechikibsan. Faxriyon, keyin mana Sherxon o'g'liga ham qaraysan. Erta kechikibdi. Zarbdor, zarmon. Ey, endi nechani olibkiman? Boboyor polvonni birinchi oshkasi ag'anlar 50 ga 60 qilib berildi, rahmat degan o'tgan. Anaqa qilasan-da, taylab qo'yasan Bir soat. Telegramdan. Ha. Beringlar. 26 55. O'tkazsin, rahmat. Nima qilasan? Salta tashlab berasan. Mayli olim, hozir hakamlar yonga kelsa, salta tashlab berasan. Xo'p? Yasha. Ha? Hozir, hozir, hozir. Mana men Faxriddinga tayinladim, o'zi olishtiraveradi. Ana endi ikkoving ki. Laz polvon, sen amir pishma, mamir pishma qilding, qizlarni kelib chiqding, undan ham tag, to'g'rimi? Ya sen men bilan sporlashma-da, men Qo'y bir bor. sporlashadigan hakam emassan. E'lon qilyapman. Shogirdlar, og'aynilar, Hasan polvon. Saydullajon, chekini beringlar ikkala polvonlar. Ikkalasi ham yo'q. Men aytmadim, men sizlardan ruxsat aytmayman. Ha, 50 gram Bekjon, ikkala polvonniki. Hakami bo'shagandan keladi, rahmat, rahmat. Mana ular bittadan olmasa men Men salta tashlayman, polvon pulini beraman. Salta tashla. Salta tashlaymiz. Yasha. Ani yotib salta. Hech kim bitib kallani qo'yib salta qilolmaydi, og'aynilar o'tib beradi. Oppa! Kim bo'ldi Oybek polvon zoti? Degan joy taraf bo'lmayapti. Yig'inlar Sherxon, men oldima bachchalar jo'natmanglar. Bir soatim kerak berdim. Oybek, niyatim yaxshi, bu yilni tadbiri. Agar Toyir aka to'y qilsa 2 soat vaqt bersin. Keyin tanishtirilsa. 30 kilo vaznlar keldi. To'xta. Begim. Rustam. Oybek tarqatuvchi razdachisi ekan. Faqat to'rtov ikki. To'xta. Mahalliy polvonlardan ilm-ilidan ag'ayinlar Nuroli polvon chop qilindi. Saydulla aka chekini to'g'rilaymiz. Saydullajon chekini to'g'rilang. Raqibi mahalliy polvonlardan Doston polvon. Og'ayinlar mahalla qilyapti mana shu Navro'zni. Mahalladan qancha-qancha polvonlar chiqqan og'ayinlar. Shularga ikkalasiga elning jamg'armani ukalarimiz Qurromay 100 ming aytdi. Faxriddin polvon halla. Ikkalasi 100 ko'tarildik. Oybek o'zing shunga qaraver. Halollikka topishgan oldirib tashla. 100 ming aytdi Saydulla. Men nima? Umar, shu kechikkanni men Shirxonga lafz qilib qo'ydimda, qanday tushunding meni? Ana shu ko'yib o'zim qarayman. Ana 20 ming. Ana Toyir bo'yin qaraydi. Bular kandidat sport. Bittasi zarbdor, bittasi ilm ola. Hoppa, monika. Bo'ldi. Bu tavakkal 20 ming beringlar. Oybek, ko'k yaktakni zotini ber. Mana bu yoqda o'tiring. To'xta. Yana az bo'lsa keyin Abdis polvon. O'rtoqlar, Saydulla aka bularga ne ish bilan aytay? Sizlar buxgalteriya. To'xta. Ha, boshlanish. Bo'ladimi? O'tir. Ana Toyir qarayapti. Ol, ol. 20 ming. To'xta. To'xta. Turmagani ber Oybek. Abbos polvonni o'g'li tavakkal og'ayinlar. Endi to'xtaymiz degan. To'xtaymiz endi. Kattalashamiz. Hisob keling. Temir Xo'jdan og'ayinlar Zoir polvon o'g'li Hisob polvon. 40 kilo telefon kim? 50 dan boshlab Saydulla aka. Bo'ladimi polvon? Yasha. Yana sizlarga Toyir aka hozir bo'shasin, mana bu Toyir aka. Kurashtiramizmi? Kurashtiramiz. Raqibing mana kelasan, tamom. Mana Oybek polvonni o'zi qarayver, Oybek aka qaraver. Yana ko'payib ketdi, 8 ta bo'ldi. Mana Hisob polvon, Toyir polvonni o'zi bekor yetishmaganda qo'yyapmiz. Rahmat oqsoqolga. Ikkalasiniki 50 ming boshlanishi. Temir Xo'ja mehmonlardan. Hisob polvon, Zoir polvonni o'g'li. Sen videoga olasan, jig'ilsa mendan ko'rma, hamma xalqdan ko'r. To'xta. Keyin. O'rtaga Hisob polvon o'rtaga tartib tortib, o'zlaringni hurmat qilinglar, bu yerda buxgalteriya. Futbolga bunisi bilmay ekan. Nima bo'ldi Begaljon? Kichik tengdafkimada jazo ber. Begal polvon, ey Begal polvon. Shu ikkalasini bir olishtirib bering shu yerga. To'xta. Tayyor turibdilar. 50 70. Ana, ikkala polvon 70 ming. Faxriddin bular ko'p olishdi 30 ming lira jazo beringlar tamom. To'rtta akam qolsin. Bular qachon chiqayin, qachon polvon bo'ladi bular endi? Sen o'rtaraqa Toyir akam oldi aka. Nasa bu yil ha? Oldi aka. 70 qo'ygan sizlarga Toyir polvon. Hamma hakam gapiga javob beradi Oybek qara buxgalteriya. Ana shu yerda bursak chiroyli bo'ldi shu yer. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. 50 gina opir Sherxon Saydullada. Saydulla 50 ga aytgansizlar beringlar. Sizlar nima keldi? Sen biza hozir yoshlarni kechikkaning o'rmonda qilasan. Bu elning tadbiri. Xafa bo'lmaysizlar. Men bor edim, Qosimbob olishtirmadim demanglar. Ha, mana yerda turib turib oradan olishasizlar. Mana yerda turib bering. Qosimbo, uzr. Rossiyadan ham telefon qilyapti. Bu boshqa ketishganimizda yig'ma xalq o'zi bir yuragidan chiqib otaxonlar, aka-ukalar nima qilyapti-da. Begali, Qosimbo, 4 ta para olishadi, qog'ozni nima qiladi? Zotlar tuzak ular aytyapti, zotimiz qoni bizlar deyapti. Mana to'lib ketdi zotlar. Kelyapti. Eshak. Rustam, 4 ta chiqsin, otaxonlar bir tomosha qilsin. Kechgacha yetadi. Zotimiz. Rustam, Faxriddin. To'rtta Faxriddin, Rustam, Begali, Oybek, to'rttavi chiqmanga bo'ldi. Begali Oybek to'rttavi qolsin, bo'ldi. Voy Oybek mana. To'rttavi meni yonimga kelsin. Bo'ldi. Ke. Begal ke. Polvonim mana ke degan. Rustam qol. Yana o'qilyapti to'rtta. Zot ko'pay. Qimmat qancha aytamiz? Qosim bu moli yosh ukalarimiz 100 ming chaytayapti. Endi bular hammasi zikr qilsak kelasi. Yaxshi. O'raylar, paloni Raimov Zoir akamizning o'zidan. O'rtoqlar, Komsomol tovuq 50 kilo, 60 kilo vazn toifasidagilar 100 ming. Oybek, Rustam qara. Ana shu yigitlarga 100 ming ma'qul. Rahmat. Endi bir tanishtirayin. Faqat o'qidim. O'rtoqlar. Bog'lonidan Husan polvon hozir davraga tashlangan Raimov Zoir akamizni 100 mingni ko'targan Navro'z ol. Navro'z ol. Orqaga qadam tanlama. Bo'ldi, qaram o'tir. Endi allab bo'ldim bari, men bilaman negacha baringni, bu yoqqa. Bu tovoq. Og'aylar, Raimov Zoir Zarur akamizni 100 ini ko'targan Bog'lonidan. Husan polvon og'aylar Xonchorvoqdan. Shiroli polvon o'g'li Navro'z polvon chiqyapti, akam qara. To'rtta akam ko'ring, mana yuzi, Oybek qara. Oybek mana Zarifni yuzi. Pulini ham olib ket. Ana bunday bir kurash. Nima bo'ldi sendiki? Ha. Og'aylar, Raimov Zoir aka Sodillaxon, buni original Halol. Молодец. Agar bolalar mishat qilayotgan bo'lsa, boya Boboyar polvonlar yiqiluvdi. Ikkovini kurashtiradi Rustam polvon, mana 100. Xalmanov Zarif akamizni 100 ming, yigitlar, cholg'imangizlar. Mana Rustamjon. Mana yana o'zini men degan polvonlar diqqatiga. Qo'limizda tovoq. Rahim Zoir akamizniki уже berilib qoldi. Ha, Rahim Zoir akamizniki berilib qoldi. Yana bitta 100 beringizlar. Yana bitta 100 bering. Ey yashang. Bori Toyir raisni qo'lida men o'qiyman. O'zini men degan polvonlarimizga bugun Navoiydan juda ham mehmon ko'p. To'rayev Said akamizni hisobidan o'zini men degan polvonlarga 100 ming ketdi. Ana endi ketdi. Ana Navoiy polvonimiz ko'tardi ag'ayinlar. Buni kecha reji dedik, reji deyishga haqqimiz yo'q, kelajagi zo'r. Ishtixondan Asliddin polvon, Loshin polvonga beringlar 50gini. Ishtixondan Asliddin polvon ag'aylar mana ko'rdilaringiz. Davraga tashlangan To'rayev Said akamizni 100 mingini ko'tardi. Hakamiga beramiz yiqitgandan endi bolalarni olishtirmanglar, iltimos. Hammani hurmati bor, orada olishtirib yuborsa bitta-bitta. Ey, yo'qmi? Ishtixonlik polvonimizga bu zo'rmi shuncha? Ki tovoq bu. 100 ming, 100 ming men o'qiyapman. To'rayev Said akamiz hisobidan mana Oybek ham ko'rdi. 100 ming Ishtixonlik polvonimiz ko'tardi. Asliddin polvon ko'targan. Oppa, ana birosak, mana birosak. O'ziga ishonmasa og'aylar bu Navoiydan kelmaydi. Ov. Ki, bir. Bir. Sen talab ko'targansan. Ha, uni o'ylab ko'tarasan, o'ylab menga murojaat qilasan. Men unday shakana baka emasman. Mehnatdan Qo'ral polvon. Yana Rustam akaga ketasan. Bor. Bu ikki akam dam olmasin, men mana deb Rustam polvon. Ma, hey. Elyor polvonni o'g'li Josur polvon ko'taryapti. O'ziga ishonganingki. Yaxshi. Ana shuni aniqlang, yana tovuq bor. Ki? Ki mana bir chak sodla ham men kerakmayapti. Ki? Josur polvon tayoq ko'tardimi, fil kimi esa faqat 50 kilo, 60 kilo toifadaki. Men bachani moyib qilishni xohlamayman. Bu yerda ota-onalar turib tomosha qil. Qosim bizni polvonlarni kattaga qo'yapti demasin. Elyor polvonni o'g'li Josur polvon Xonchorvoq hakamning yonida tur. Hisobidan 100 ming tashlayman. Shuni biring qaysi biring ko'tarsang, o'zingni obro'yingni o'zing saqla, mana shu Jasur polvonni zamkani qo'shib tashlayman. Ketdi. 100 ming. Aka bor yozilyapti, bor yozilyapti. Ha, yozib beryapsizlar, o'qib aytyapman men. Ana 100 ming tashlandi. Qo'shamiz hozir. Kelaver. Halol. O'zingni obro'yingni saqla. Xalqdanmi? Hey, sirmanglar palonlar, surish yo'q-da, bir erlar qarayapti. Buning yuzi bor. Palon bo'ladimi? Navoiy ur. Ana bunday bo'ladi zo'rlik. Birdan olishasan, mana hakaming. Qo'lida chek 100 ming. Tapishkani checha ikkoving bir soatdan beri turibsan. Mana tapishkalar kimniki oldim. To'g'ri aka o'zi. Oldiringmi? Bu ikkinchi dasturxon. Qosim bu, Qosim bu. Mana talab tushyapti-da. Yaxshi. 100 mingini beraver, 100 mingni olishdi. Mana olsin, kel. Kel. Keda hakamim borda. Bo'ldi, endi beray parvardigor. Hakamim gapiryapti, olishtiraman deyapti. Qo'y. U sening ishing u, Lochin. Bu sening ishing u. Kurash, to'xtama, kurash. Og'aylar xato qilmaylik, adolatli olib boraylik, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Ana palonlar kurashyapti. Ana endi kattalashamiz. To'g'ri kattalashadi. Mana 50 kilo 60 kiloga 100 dan qo'yib olishtiryapmiz. Endi Xancharvoq, Jasur polvon, Navoiy, Bog'lanli, Xancharvoq. Abbos polvonning bugun og'aylar 6-ochkasi, bitta qarsoq dildiroq. Ha, Bidali. Eng zo'ringki. Bir to'xtab olasan, u baring. Qo'yman. Rahimim do'stlar akamizni hisobidan aytilgan 200 ni. Navoiydan Maqsud polvon 70 kiloni Qur'oni ko'tardi. O'ziga ishonganing ki, olishib ket. Bugun nihoyatda polvon bari yotibdi mashinada. Birinchi tog', ikkinchi tog', super tog' nima bo'lar ekan deb. Ki. Mana Doston polvonni qo'lida tog'. Mana chek 200 ming Oybekda. Maqsad o'tirib tur, jirak urg'ani kelsa seni kiyinib kel. Sen nima o'ynash uchun chiqib boradi, olishmayman deb davrada. 100 ming. 100 aka, marhamat. 100 ming. Ana og'aylar Begroz yiqitdi. Temurxo'ja rahmat. Begrozini hissan deb ovoz chiqyapmiz bu. Endi o'rtoqlar, buxgalteriya. Buxgalteriyaga bir quloq solinglar. Saydullajon. Saydulla. O Saydulla. Saydulla menga bir quloq solinglar. 50 polvonni Og'abek 50 hurmat qilaylik. 200 bekor. O'zini hurmatiga 200 ming. O'zingga ilonlaring ichib kel. 70 ni zo'ra o'zingga ishonganing ichib kel. Maqsadda 200, bunda 200. 50 polvoni. Uchib kel o'zingga ishonganing. Hali bu birinchi, ikkinchi shishlarni olishga haqli. Polvon kiyinib kel. 200 to'g'ri yozib qo'yasizlar Toyir aka 50 polvon. Bugun hali kurashgani yo'q. Mahalliy polvonlardan Fayoz polvonlar yotdilar. O'rmonda qolma. Shoshil. 50 polvoni. Kecha tadbirimizda 3 ochkasi bor edi, rahmat ilmli polvonimizga. Davraga tashlangan 200 ni ko'tardi. Bahriddin Mahtam akamiz hisobidan saylar yozib qo'yasizlar. Fayoz polvon kiyinib kelasan. Qo'limda cheking bor, buni Toyir aka yozdirib qo'ydilar. Bugun endi katta kattalashamiz, chunki katta polvonlar keldi. 80 kilo, 90 kilo teshlar keldi. Hozir yana bitta katta polvonlar diqqatiga 200 yo 300 topamiz, bir-biriga qo'shamiz. Chunki polvon ko'p. Mana Qizil Karvondan qancha mutaxassislar bilan polvonlar kelgan, bu Bog'lonidan qancha kelgan. Go'zalkentdan Diyorbek polvon kelgan, katta to'q tashlaymiz endi hozir. Erta kattalashib. Ey! Nurmurodov Yaxshibay doktor bobomizga og'aylar tasanno. Har tadbirda shu inson og'aylar yarim million hadya qiladi insonga. Doktor bobomizni kasb barobar aka. O'zini men degan polvonlar diqqatiga 70 kilo tayfasiga 200 ming ketdi doktor bobomiz hisobida. Nurmurodov Yaxshibay doktor bobomiz hisobida 200 ming. Ana endi o'ylab ko'tarasan, bir-biriga qo'shaman, 4 ta tovoq bo'lyapti. 4-chi tovoq. Fayozga yo'q. Maqsadga yo'q, tog'adika yo'q. Buni qaysini ko'tarsang bir-biriga qo'shaman. O'ng qulog'imdan ham, chap qulog'imdan ham eshit. Mana tuya javohir bo'lar keldi og'aylar qarab. Maqsadda 200. Mahalliy foyozda 200. Yana 200 davrada. Hurmurodov Yaxshibay doktor bobomiz hisobidan ag'aylar. Kardiolog hisobidan 200 ming. Ki? Ki? A kesin zo'rki mahalliy ki? Ya ana tovoq senga mahalliydan qo'yaman. Bir mahalliy bilan bayach ki polvonlar molashasan. Dim qo'rqma, bugun el seniki. Sulton suyagini xo'rlamas. Jahon chempionati Xorazm. O'zbekiston terma komandasi Oybek, hammalaring bilasizlar. Bunga qo'ymaymiz. Ya olishasan polvon. Yasha. O'ziga bitta chiroyli to'z yozinglar Saydilla. Bu Xorazm chempionati. Vahob Akram aka nomidan 200 ming. Vahob Akram akamizni hisobidan shu insonlar hurmatiga mana 200 ketdi. Omma. Halol. Halol. Ana o'ziga ishonganingki, ana top. Hoppa oltinglar. Yigitlar nima manerdalar kelmaydi. Ko'rish, ko'rish. Shuncha zo'rmi? Kelinglar, bo'ldi ekan. Keyin kedarim. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, chekdi. Uni men bilaman aslida. Bir-biriga qo'ymayman, engacha bilaman, or qo'limda. Ey, jiyan, sen or ustiga bir kilo shashlik qo'yib Bir boraman. Aslida buni keyin olsangiz qaysi biriga qilsam. Ey rahmat. Og'aylar elni aldamaydi, men barini sinab bo'laman o'rtaga. Ana shashlikda ham qo'sh tayyor ekan. Ikkisiga ham, birisiga emas. 200, ikkisiga qanchaga qo'shib ayting. Begalga bering. Qara, degan to'rt bir kilo shashlik 200 ming puli bor. Saydilar eshitdik. Ha, shashlik xo'jayindan ketyapti. Jamg'armadan 200. Mana da meni Farruh Jo'raman qo'shaman deb ikkisi pomidor bo'lsin deb bolasiga. Qani Farruh? Ochgan yigitlar. Ha, Farruh ochgan olib tashlanglar ey. Toza o'zlaring tiyoniq ko'rsatmanglar. Ana tartib bo'ldi, qo'ydim ona. Ana endi katta polvonlarni ko'ramiz va fayzli. Yashanglar hakamlar. Jasur polvonlar uzoq olishyapti, jazoga borib qo'ydi. Mana Habibullo polvon bilan mehmonimiz ag'aylar. 200 ming jamg'arma. To'y raisni jo'ralardan to'rsiq shashlik ekan o'zi qo'shib beradi. Kompensatsiya. Chunki shashlik texnik kelyapti-da bu yoqdan. Ural qo'yma, qo'yma, Ural qo'yma anday. O'rtaga hurmatli polvonlar, o'rtaga nima bo'ldi? Begal qara, begal qara. Sen ham o'zingga sharif qo'shni tumandan kelyapsan Hasan polvonning shogirdlari. Toyir akani oldida tur. Qaysi biri yiqilsa senda o'g'ir. Sen 70 ga yaqin vazniki, bular 60 kiloliklar. Tur Toyir akani oldida. Nurmurodov Yaxshibay akani Hojiboni choyini ko'targan polvonlar, mahalliy polvon keling ikov. Tez keling. Kel yoqdan. Ana jasurlarga jazo berildi Navoiyga. Oppa! Endi o'rtoqlar rahmat. Havoga bitta chiqaryapti, lekin hakami bor. Yana bir shunday qilsa hakami ham beradi, Xudodan qo'rqadi. Bir kim bo'lsa qat'iy nazar bizga. Ikkalasi ham polvon. Yiqilsa pahlavon bo'ladi. Qaysi biri yiqilsa ag'aylar ishxonasidan chiqadi. Ani jazo. O'rtada begal polvon. Oybeklar qaranglar, ikki Oybek. Bitta Oybek kurashtiryapti, sen zaxirada. Ko'targan ilm va mehmonlardan Navoiy Maqsud kelsin. Yo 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 yo. Ey! Tan polvon o'zi aylantiryapti ag'aylar yangi polvon Diyorbegimizda. Qara begal, haqqani bo'lsin. Zo'r bugun oladi, Alini maydoni. Deyarli hammamiz bugun Samarqand viloyatining polvonlari. To'xta. Ana Qosimboy. To'xta, to'xta. Hojibon 200 kimlar? Kim bo'sh? Faridun mana yonimiz ekan, Faridunga marhamat. 200. Og'abek polvonda 300, Fayozda 200. Maqsudda ag'aylar Navoiyda 200, Maqsud ham kesin. To'xta. Kurash. Maqsad ham kelsin. Agar chiqmasa bir-biriga qo'shib tashlayman. To'rtta tovoq ko'tarilgan. Saidul aka, yana bitta tovoq lozimda bular farq qilishga. Chunki bular ishda qo'lda Toyir akam qo'lda tovoq. Og'ir aka yozilgan. Buni tovog'i bor, yana bitta tovoq yozingizlar, chiqmasa bir-biriga qo'shamiz. Og'abek ham tayyor, Foyoz ham tayyor, Maqsud ham tayyor. U Og'abek ham tayyor, Og'abek ki? Qaysi biriga? Kel. Ki Og'abek olishlari kerak-ku. Ha, vazn bermanglar, Baxtiyor. To'rayev Loshir akamizni hisobidan yana 70 kg vazn toifasiga 200 ming tovoq ketdi. O'ylab ko'tarasan, bir-biriga qo'shamiz. Marhamat bolalar diqqatiga. Foyozda ilm 200. Og'abek ilm 300. Maqsud mehmonda 200. Navoiy yana bir 200 davrada. O'zingga inonib ko'tar. Mana mahalliy bolalar, mana mehmonlar deganida, degan hammasiga qara. Hech kimning mehnati sinmasin. Chunki polvon bo'lishni o'zi bo'lmaydi. Oppa! Hakam gapiradi. Ha, rahmat. Qosimbo, shu mahalliy polvon doktor bog'ini choyni ko'targaniga 50 ming staa qo'shaylik. Yashang 250 ming Faxriddinjon. Baxtiyor polvonlarga nima bo'ldi Jasur? Ilyarda Jasur yiqitdi jazodan. Rahmat. Ana kelinglar ay, to'rtinchi soat ko'tarmasalar tovoq birorta aytmayman. Oppa! Davrani soatlar hurmatli polvonlar tovoqqa kel. Bo'lmasa hozir yana kattalashib ketamiz, armonda qolasan 80 kiloni chaqiraman. Oybek yigitlarga qarang. Degan o'rtaroqqa polvonlaringni. Deganijon, o'sha polvonlaring boya kompensatsiya bilan 200 bo'lgan, haqqani kurashtirib. Ana mahalliy polvonlar. Og'aylar keyingi tovoqni kim ko'tardi? Ha? Baba endi unday tushirmaysan-da. U sizlar unday odam ajratish bo'lmaydi. Hamma to'xtaysan. Fayozni o'zi bilan kirishsin, hamma qo'y. Ha, bu 200 ga urdi, Fayoz bilan olishadi. O'tirib tur qolgani. Ur. Nima shu bo'lmaydi? Ana endi menga aytgan bilan olishasanmi? Og'abekka chiq. Ular bo'lmaymi? Ha? Diyorni aylantirib keldirishdi. Maqsad, ke. Maqsadda 200. Boya diyorni ham aylantirdilar, nima bo'ldi? Maqsadga 200 Navoiyga bormi? Fayozda 200 ilmga bormi? Og'abekda 200 ilmga bormi? Bir marta so'rayman. Qaysi biriga? Fayoz ur. Ha. Men qaysi qo'limni chirar qandan? Qaysiga? Ur. Ur Fayoz. Tushunmam. Ko'raylik bir. Marhamat. Nima qaytasan? Kelishib o'tiribsan. Kelishgan yo'q emish. Ke. Bo'ldi ke. Ingichka bilimlarimizga kecha kurashuvda e'tirozi bo'ldi. Sirdaryodan Alpomish polvon. Agar Alpomish polvon buni yiqitsa Og'abek bilan, agar bu yiqitsa og'ayinlar Maqsud bilan kurashadi. Tushunarlimi? O'rtog'im. Yes bilan o't. Rahmat. Boringga shukr. Assalomu alaykum. Sarina Farni zamina bo'lyapti. Yaxshi. Yosh bolamiz bo'lyapti. Marhamat G'iyos polvon. Ana keldi G'iyos polvon og'ayinlar. 200 Alpomish Fayoz. Qabri bo'ladi 200 bir xolon. Boya kompensatsiyangiz 100, 200 jamg'arma, 200 ini bering. Yakka qayrag'och adash polvonni jiyani. Oybek polvon. Rustambek. To'g'ri aka, Saydulla. Saydulla 80 kiloga bir chiroyli tovoq yoz. 80 kiloga. Masalan, og'aylar tushunmayapmiz bir-birimizni. Tavakkali chovib kelasan. Men bo'laman, bo'lmayman, u gap endi yig'ishtir, Rustamga aytib qo'ydim men. Ha, bular polvon, rahmat. Ilmli mahalliy Foyoz polvon. Oybek. Saytlarga aytdim. Sirdaryodan Alpomish polvon ekan. Toifasiga ag'aylar chiroyli tovoq. Deganjon qara. Biyaz qara. Alpomish Foyoz 200 ming. O'zini man degan 80 kilo vazn toifasiga Toyir akamni qo'lda tovoqni e'lon qilaman. Ani ichib kelaver bu yog'ini. Kelaver qaysini kelsang. Polvon ko'p-ku. Kelaver. Og'abek ikkovini qo'shayinmi? Maqsadmi? Unda tovoq borda endi. Qo'shayinmi? Bor. Qo'shilib ketdi. O'yinchoq zot emas, bir tadbirda ikkovingga 700 ming. Senda 200 bor. Polvonda yarim million bor, bu yoqqa. Bor qo'lingda. Bor. Ur, nima urmayapsan? Ur bir-biringga. Bo'ldi, ikkovingga bor egaliga. Bu yoqqa. Ana qo'shilib 700 ming. Nega qara, Navoiy, tovoq ko'targansan, haqing kerak emas. U yarim million ko'targan. 700 kurashtiradi begal. Yaz qara. Ana endi Og'abekki. Og'abek, sening 300ing bekor. Yarim million o'zingga ishanganinki. Ki, eldi jigiti. O'zingga ishanganinki yarim million. Qoldi chiz. Yaxshi, yaxshi Oybek. Saydullajon, ming bor uzr. Davrani sukunat qilgandan keyin kattalashamiz. Yarim million. Shu yigit hurmatiga eldi yigiti. Necha yildan beri zalda yuribdi. O'zingga ishanganinki. Ma'qul Ahmad aka. Ki o'zingga ishanganing. To'xta. O'ylabki, o'ylab yarim million bu mana 700 ni qo'shdim bir-biriga. Diyor 500 ko'tardi. Navoiy Maqsud 200 ko'tardi, qo'shilib 700 ming. Saidul akadan tiringgacha olasan. Jangiri Shavkat akani hisobidan o'zini men degan polvonlar diqqatiga 200 ming. O'ylab ko'tarasan, bir-biringga qo'shib tashlayman. Marhamat. Yo'ldoshim Jamshid akamizni hisobidan yana 200. Marhamat. Ana. Ey yashang ne'mat polvon, yashang buvalaridan. 400 ming tovoq turibdi. Og'aylar polvon ko'p, Abdumalik yetib kelgan, Firdavs yetib kelgan, Javohir yetib kelgan, Diyorbeklar kelgan va kurashtirib beraveramiz. Nimaga bo'lmaydi? Polvonni biz qo'yamiz. Ana ko'tar Umarga birdan ur. To'ta to'ta ko'tarma, buni ur. Buni ur. Ey, menga hech belgilamaydi ya. Ur. Ikkoving qo'shildim, ur. Bo'ldi. Hurmatiga 400. Birdan yechim, bu yoqqa toq ikkovingga. Bor diyor. Ana bunday bitta yigitniki. Hammang allayapsan, yesim bo'lmaydi, vaznim bo'lmaydi. Borki. Ana qo'shasan saytlar to'rtov. Ikki tovoqni 400 ga. Kel. Qani raqibi? Rustam polvon polvon beryapman. 57 minut bo'ldi. Og'aylar mahalliy polvonlardan Ilmilidan Shohjahon polvon. Xonchorvoqdan Asadbek, Rustam aka. Ha, Rustam aka, bularni tovog'i bor. Toyir aka, bular tovog'ini beringizlar. Ha, To'rayev Losin akamiz hisobidan 200 Rustamjon. Ey Boboyor, sen bu yoqqa Boboyor. Bu yoqqa. Sen nima zikr etilgan polvon kelmayapsan? Seni xalq tomosha ko'rish kerak bugun. Boya chiroyli kabi ketib qolish emas. O'zingga ishongan boya 50 bilan kiyindi. Orada ketadi. Kanal yoqqa Boboyor polvon. O'zingga ishonganinki, tovog'i ham chiroyli. Mana ha bilan olishtirgan deb. Shundan ham kelolmaysan 50 kiloga. Xohla, u bolalarga kim qarayapti? Degan. Ey marishlarga. To'xta. Foyoz polvon, Alpomish polvon. 200 ga kurashyapti. Kurashtiryapti og'aylar mahalliy polvonlardan G'iyos polvon. Kurash. Boboyorga ki bitta mushuk. Armonda qolma. Hamma davom etib olishayin deb kelyapti, zal ko'ryapti. Tadbirlarni olishmasa bular qachon olishadi? Kanal yaqa. Goh yostiqi 200. Diyorbek manan degan 300 ming. 200 bekor. Yashang, yana qo'shildi. 300 ming. Umar, sen kamida 1 soat kiyinasan, Umar. Ya senga Allohga formalar sig'maydi, ya Allohga zo'rsan. Narpaydan Diyorbek polvon davraga tashlagan akalarimiz 200 ni ko'targan. Ikkinchi 200 og'aylar Zormondan Umar polvon ko'targan. Ikkovi qo'shilib ketdi 400 ga kurashtiradi Oybek, marhamat. Mana Oybek bular cho'y. Ana bo'ladi, bo'ladi polvon. Ana rahmat. Birdan kiyinib kelma mahalliy polvon. Yasha bo'lar ekan-ku. Og'abekni aylantir 500 millionga. Ko'tar. Zo'r kelsin. 500 million elni yigiti. El balichik bunga el. Og'aylar, mana bugun ko'p rizqisini pishirgan, hammamiz qo'lidan osh yedik, qo'lbola oshini. Ishdalat akamizga, Ahmad akamizga, Islom akamizga og'aylar eldan minnatdorchilik bildiramiz. Shu povur akalarimiz o'rnidan bir ko'tarilsinlar. Ishda oshpozimiz bir ko'tarilsinlar. Ishdalat akamiz, Ahmad akamiz ana. Ana rahmat, el ko'rib Oybek qara polvoning mana bu. Ko'tar, ko'tar, ko'tar. Ana, tur. 500 millionga bormi? Buni baylab tashlamay, birinchi tovoq, ikkinchi tovoq, uchinchi tovoqqa super tovoqqa tayyor bugun. Bormi? To'xta, to'xta. Oybek Degan polvon bugun zo'rda aniqlaysan. O'yinchoq zot emas, Maqsud polvon Navoiy, Diyor polvon Go'zalkin ikkalasi qo'shilib 700 ming, 200 kam 1 million tadbirda. O'g'aylar ipni hech kim bosmasin va ipdan oldinga o'tmasin. Ip o'zimizga chegaradan maydon ip. Riyos bilan nima bo'lyapti? Riyos kurashadimi polvonlar? Yaxshi. 200 mingga Fayaz polvon bilan Alpamish yana kurashyapti. Riyos polvon hakamlik qilyapti.